Xullas har birta to'g'ri bergan javobingiz uchun 10 ming so'mdan beraman. Tayyormisiz? Tayyorman. Ketdi. Amerika Qo'shma Shtatlarining birinchi prezidenti kim bo'lgan? George Washington. To'g'ri. Ikkinchi jahon urushi qachon boshlangan? 1914-yil. İkinci jahon urushi qachon boshlangan? 2-dan 41. O'zi 39 ta faktor, lekin 41 ham deyishadi. 39-yil boshlangan. Fransuz inqilobi qachon boshlangan? 1918. 1789-yil boshlangan. İlk marotaba kim oyga qadam qo'ygan? Yuri Gagarin. Neil Armstrong. Sovet ittifoqi qaysi yili parchalangan? Parchalangan? 1989-yil. 1991-yil. Aleksandr Makedonskiy qaysi yo'nalishda mashhur bo'lgan? Harbiy urushlari bilan. Harbiy qo'mondon, to'g'ri. Harbiy qo'mondon. Versal shartnomasi birinchi jahon urushini qachon yakunlagan? Versal? Versal shartnomasi. Ha, birinchi jahon urushini qachon yakunlagan? 1925. 1919. Egiptdagi eng katta piramida kim tomonidan qurilgan? Uni haligacha hech kim bilmaydi kim tomonidan qurilgan. Xufu, Xeops tomonidan qurilgan. Bilaman lekin Xeopsligini. Sovet ittifoqini birinchi rahbari kim bo'lgan? Lenin. Vladimir Lenin. A nima ni farqi? To'g'ri. Mongol imperiyasini asoschisi kim? Xo'p. Chingizxon. Ha, Chingizxon bilardim-ku, men. Chaqirtmanglar, men o'zim lagichni o'ylab javob beraman. Bo'ldi, siz 10 ta 4 ta savolga to'g'ri javob berdingiz, mana. 4 ta? Ha, 4 ta siz to'g'ri javob berdingiz. 4 ta bo'ladi. Bo'ldi. Yana bormi savol? Bo'ldi, tugadi. Tugadimi? Davom etamizmi? Davom etamiz.